kelayotgan mazasi og'zingizda qoladi, olib qo'ying. Kelinka, bedanadan oling. Bir makon, bir tulak. Odamlar, odamlar, mana bu Charlotte xonimning sehrli oyna jahonlari. Bu yerda tushunchon bilan Lola xonni sevgi qissalarini tomosha qilishingiz mumkin. Aqshay bormi? Yo'q, yo'q. Bir kecha. Jo'nang. Kep qoling, tomoshani so'ra. Keling, tomosha qilsa bo'ladimi? Aqshay bormi? Mana, ayashang. Ko'ring. Ana chiqdi. Ketdik. Lola jonlola. Chindirman ola. Dilni kuydirar. Uchar qiz bola. Lola jonlola. Chindirman ola. Dilni kuydirar. Uchar qiz bola. Asablar tarang. Yuribman arang. U buzalga qarang. Men bilan ishi yo'q. Asablar tarang. Yuribman arang. U buzalga qarang. Men bilan ishi yo'q. Qo'shaysan. Yo'qyaptimi? Ko'ruv. Tinglagan ishi yo'q. Sochlarda go'zalmi? Men bilan ishi yo'q. Yurakni qildi parcha parcha. Yuragim uzuk bir parcha. Nozlanishi shirin shirin tili bunchalar zaharcha yurakni qildi parcha parcha yuragim o'zi kubir parcha nozlanishi shirin shirin tili bunchalar zaharcha tugab qoldimi aqcha bor bor chiqaring mana yashang sayilga kere Ketsam mi, kechiksa ham kutsam mi, nima bo'lsa bo'lardi, shartta sevgim aytsam mi, unutsam mi, ketsam mi, kechiksa ham kutsam mi, nima bo'lsa bo'lardi, shartta sevgim aytsam mi, yurakni qildi parcha parcha, yuragim o'zi kubir parcha, nozlanishi shirin shirin, tili bunchalar zaharcha. Yurakni qildi parcha parcha yuragim o'zi kubir parcha nozlanishi shirin shirin tili bunchalar zaharcha aqcha bormi bor mana ko'ring Soch kalta qizlarga endi ko'ngil qo'ymayman asablar taraymas sevgi deya kuymayman soch kalta qizlarga endi ko'ngil bermayman qo'shiq aytsam erkalar tinglagan ishi yo'q soch kalta go'zalmi men bilan ishi yo'q boshingda ro'mol nima edi Yurakni qildi parcha parcha Ya, oxirigacha ko'rdinglarmi? Yo, aqcha qolmadimi? Nozlanishi shirin shirin Tili bunchalar zaharcha Gullar is qancha? 4 tanga Topdim, mana tanga topdim Tezroq qo'ying Nozlanishi shirin shirin Tili bunchalar zaharcha Bu sizga sovg'a Yo'q, rahmat Yo, shoshmang